Assalomu alaykum hammaga. Bugun 31-elementimiz galli bilan tanishamiz. Galli Fransiyaning eski nomi Galliya sharafiga qo'yilgan atom raqami 31 bo'lgan kimyoviy elementdir. Gallining kimyoviy belgisi Ga. 1875-yili Fransuz olimi Paul Émile Lecoq de Bois-Baudron tomonidan kashf etilgan. Xarakteristikasi: atom raqami 31, atom massasi 70, normal sharoitda galliy qattiq, rangi oq kumush rangda, klassifikatsiyasi metall, elektromanfiyligi 1,6, qaynash temperaturasi 2477 Kelvin yoki 2204 Selsiyda bo'ladi. Erish temperaturasi 302,91 Kelvin yoki 29,76 Selsiyda bo'ladi. Zichligi 5,91 gram taqsim santimetr kubni tashkil etadi. Endi rasmini ko'radigan bo'lsak, Paul Émile Lecoq de Bois-Baudron 1838-yilda tug'ilib, 1912-yilda vafot etgan bu olim. Galliyda kristal panjarasi mana shunday tuzilgan bo'ladi. Endi bu yoqqa o'tadigan bo'lsak, Galliyning kimyoviy belgisi Ga, atom tartibi raqami 31, nisbiy elektromanfiyligi 1,6, atom massasi 70, elektron konfiguratsiyasi 4s2 4p1 ni tashkil etadi. Endi tasviriga o'tadigan bo'lsak, tasvirida galliy bo'lagini ko'rishimiz mumkin. Atom tuzilishida 31 ta elektron bor. 31 ta elektron atomda harakatlanadi. Atom markazi proton va neytrondan tashkil topgan bo'lib, 31 ta protoni bor va 39 ta neytrondan tashkil topgan bo'ladi. Bugun galliy haqida o'rganadigan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Rahmat hammaga.